Bizga korrupsiya kurashali juda pastda. Juda pastda korrupsiya kurashdi boshlanganini, lekin hali yo'q. Axyon-axyonda bittarimni ochganman, korrupsiyani to'xtatib bo'lmaydi. Lekin korrupsiyani to'xtatmaguncha O'zbekiston rivojlanish bo'lmaydi. Korrupsiya kurashdi total ravishda rivojlantirish kerak, kuchaytirish kerak. Nima qilish kerak masalan? Korrupsiyani yo'qotish uchun birinchi o'rinda yuqoridan boshlash kerak, pastdan emas. Sud, militsiya sistemasida hammasi kelib-kelib tibbiyotga yopishadi, qurilish sistemasida bizda o'zi shu korrupsiyalashmagan sohani o'zi qolmagan. U bitta ikkita odam har zamonda ushlab misol uchun ko'rsatgan bilan ish u amalga oshmaydi, bu korrupsiyani yengib bo'lmaydi. Buni keng katta miqyosda olib borish kerak. Ohangaronda ham korrupsiya kengmi? Ohangaronda ham yetadi. Ohangaronda ham.